Assalomu alaykum, kanalimga xush kelibsiz. Bugun sizlar bilan juda ham chiroyli, mazasi og'zingizda qoladigan shirinlik tayyorlab ko'rsatib beraman. Albatta, tayyorlab ko'rsangiz, doimiy tayyorlaydigan, yaxshi ko'rgan retseptingizga aylanadi. Bismillahir rahmanir rahim. Песочный хамир tayyorlaymiz. Хамир uchun 550-600 g un ichiga 1 choy qoshiq razrix retel solib, 300 g margarin yoki sariyog'ni maydaroq qilib solib, blenderda krushka holiga keltirdim. Xohlasangiz, margarinni qirg'ichdan chiqazib, un bilan uqalab, krushka qilsangiz ham bo'ladi. Tezroq bo'lishi uchun blender ishlatdim. Kukun holiga keltirib olganimizdan keyin idishga solib 300 g smetana soldim. 3 dona tuxumni ehtiyotkorlik bilan oq sarig'idan ajratib, sarig'ini xamirga qo'shamiz, oqini ustini yopib, olib qo'yamiz xolodilnikka. Xaliroq bezesi uchun ishlatamiz. Bir choy qoshiq vanilin qo'shib, hammasini aralashtirib, xamir holiga keltirib olamiz. Yumshoq xamir qorib, 8 bo'laklarga bo'lib, zvolichalar yasab olamiz. Zvolichalarni 20 minutga ustini yopib, tindirishga olib qo'yamiz. Ungacha nachinkasiga solinadigan quruq mevalarimizni to'g'rab tayyorlab olamiz. 300 g quritilgan o'rikni ham mayda turbirchak shaklda to'g'raymiz. Magizni ham xohishingizga ko'ra kamroq yoki ko'proq qilib to'g'rab olamiz. Menda 150 g ishlatdim. Maydaroq bo'lsa 2ga bo'lib, kattaroq bo'lsa 2-3ga bo'lib to'g'rab tayyorlab olamiz. 200 g yong'og'i ham pichoqda maydalab oldim. Endi quruq idishimizga boyiga olib qo'yilgan tuxum oqini solib, ko'pirtirishni boshlaymiz. 2-3 minut ko'pirtirganimizdan keyin 200 g shakarni kam-kamdan solib, ko'pirtirishni davom ettiramiz.
Mana shunaqa qattiq pik holiga kelgandan keyin beze tayyor, shakar eriguncha ko'pirtirdim. Ichiga to'g'ralgan quruq mevalarimizni solib aralashtiramiz. Stolimizni unlab, zo'lachalarni yoyishni boshlaymiz. Uzun chorig' shaklida yoyishga harakat qilamiz. Uzunligini listimizni uzunligiga qarab, shu listimizga moslab yoyamiz. Eniga bir qarichdan uzunroq, taxminan 25 santimetr qilib yoyib olamiz. Qanchalik yupqa yoyilsa, shunchalik chiroyli chiqadi. Ichiga начинкамызды салып, шунақ қылып, видеоды көргеніздеке орап аламыз. Ахырын шунақ қылып, қайлтырып, яқшылап, ёпштырып чықамыз. Хамыр 2 четіне түгіп аламыз. Безе ичидан чиқиб кетмаслиги учун. Бу орада газ духовкамызды қиздириб қўйишимиз керак. Ҳамма зволачаларни ёйиб, ичига начинкасини солиб, худди шунақа қилиб тайёрлаб оламиз. Ichiga начинкасини бир хил солишга ҳаракат қиламиз, бир хил бўлиб чиқиши учун. Листки тервоганымыздан кейін пичоқда кесадиган жойымыздан кесіп, белгілеп чықамыз. Ва қызыген газ духовкасыда 160-170 градусты 20-25 минут давамыда пишіріп аламыз. Үстіні жүден қызартыр бармаймыз. Пішкен шырлигімізді үстіге ыссығылегіді сахырны пудра сепіп, яни қант упасыдан сепіп кесіп аламыз. Mana shirinligimiz tayyor. Dasturxonimizga xohlagan usulimizda terib tortishimiz mumkin. Juda ham choylar bilan yeyishli, mazali hamda qon ko'paytiradigan shirinlik desak ham bo'ladi.
Xamirlari og'izda eriydigan, mayin, katta kichik yaxshi ko'rib yeyiladigan shirinliklardan biri. Yoqimli ishtaha. Tayyorlab ko'rishingizni tavsiya qilaman. Videoyim yoqqan bo'lsa like bosing va kanalimga podpisatsiya tugmasini bosib, yonidagi qo'ng'iroqchani ham bosib qo'ysangiz, ertangi chiqayotgan videolarimdan xabardor bo'lib turasiz. Keyingi videolarimda ko'rishguncha omon bo'ling.